va mana bu hisobimdagi 53 sentni ham hozir chiqarib ko'ramiz va nakopitelni shotda 149 dollarim mavjud. Bu biroz komissiya bor ekan va zakazat viplata tugmasini bosamiz. Summani yozishimiz kerak bo'ladi, ya'ni 53 sentim mavjud. Va vivisi tugmasini bosamiz. Va ko'rib turganingizdek, hisobimda 67 rubl mavjud. Investitsionniy bonus hisobimda 98900 rubl mavjud. Hozir 600 rubl ham chiqarib olganman bu yerdan. Men hozir 102 rubl yozaman va perevesti tugmasini bosamiz. Ko'rib turganingizdek, zayavka sformirovana. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan yana Mr. Uzbek kanali va men bugun sizlarga top 4 ta sarmoyasiz pul ishlasa bo'ladigan saytlarni ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu saytlarda pul ishlash uchun hech qanday sarmoya talab etilmaydi, lekin albatta tezroq va ko'proq pul ishlayman desangiz, birozgina xohlasangiz o'zingiz sarmoya ham kiritishingiz mumkin, lekin sarmoyasiz pul ishlayman deganlar uchun qanday qilib sarmoyasiz ishlashni ham ko'rsatib o'taman. Albatta hech qanday sarmoya kerak bo'lmaydi va albatta ushbu saytlardan pul ham chiqarib ko'ramiz va ushbu saytlar to'lay yoki to'lamayotganligini ham hozir ko'z o'yingizda sinab ko'ramiz. Hammasini video davomida ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun videoni bir soniyasini ham o'tkazib yubormasdan ko'rishingizni tavsiya etaman do'stlar. Va albatta har doimgidek videoni boshlashdan oldin aytib o'tadigan gapim bu, albatta Mr. Uzbek kanaliga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Bundan tashqari ushbu videoga like bosing va uni ijtimoiy tarmoqdagi do'stlaringiz bilan ham baham ko'ring. Fikringizni esa kommentariyada yozib qoldiring. Va albatta mening Telegram kanalim va guruhimga ham obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin do'stlar. Bu yerlarda sizlar uchun foydali bo'ladigan maslahatlar berilib turadi va albatta hali YouTube kanaliga chiqmagan saytlarga yoki bo'lmasa qaysidir bir saytlar to'layotgan yoki to'lamayotganligini bilib turishingiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun albatta obuna bo'lib qo'ying. Biz esa videoni boshladik. Birinchi ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan saytim bu Weflex saytini oldin aytib o'tgandim. U har doim to'lab keladi va screenshotlarni Telegram kanaliga tashlab borardim va shunga o'xshash yana bitta sayt ochilibdi. Uning nomi Tellerback deb nomlanadi. Uni ham Telegram kanaliga tashladim, undan pul chiqarib ham ko'rdim va hozircha to'layapti. Mana bu yerda mana ro'yxatda o'tgan paytim tashlagan edim sizlarga ham ma'lumot bo'lishi uchun va ushbu saytdan pul ham chiqarib ko'rdim, to'layapti hozircha va mana bu hisobimdagi 53 sentni ham hozir chiqarib ko'ramiz va nakopitelniy shotda 149 dollarim mavjud. Bu pullar esa har kuni har 24 soatda 0.01% hisobidan mana bu hisobimga tushib turadi. Ya'ni har kuni menga 14 sent mana bu chiqarib olish uchun bo'lgan balansimga tushib turadi. Mana bu bonusni shot esa sizlar ro'yxatdan o'tgan paytingizda 50 dollarlik bonusni doliya beradi, ya'ni investitsiya qilish uchun paket beradi. Mana shu paketdagi summadan har kuni 20 sent hisobingizga tushadi. Ya'ni mana bu bonusni hisobga va mana bu bonusni hisobingiz 10 dollar bo'lgan dan so'ng mana bu yerga kashulyokka o'tkazib avtomatik tarzda o'tadi va uni chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Ungacha mana shu tarzda yig'asiz yoki bo'lmasa referral chaqirib, har bir referralingizga 1 dollardan beradi. Referral chaqirib mana bu yerdagi hisobingizga pul ishlab chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, bu saytdan ro'yxatdan o'tish juda ham oson. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng vashi vklati bo'limiga o'tasizlar va o'zi avtomatik tarzda mana bu paket ishga tushgan bo'ladi. Buni sotib olishingizda ham hojat yo'q, o'zi sizda avtomatik tarzda ishga tushgan bo'ladi. Har kuni har 24 soatda kirib prodlit tugmasi bo'ladi, o'shani bosib prodlit qilib tursangiz har kuni sizga 20 sentda mana bu hisobingizga beradi. Va bu yerda bundan tashqari bonusli programmasi ham mavjud. Bu yerda vazifalar bo'ladi, men vazifalarni bajardim, 8 yoki 9 ta vazifalar. Shunchaki VKontakt, Facebook, Twitter guruhlariga, kanallariga obuna bo'lish vazifalari va o'sha vazifalar uchun 1 dollardan mana bu nakopitelniy shotga beradi, nakopitelniy hisobingizga. Va aytib o'tganimdek, bu hisobdan har kuni 0.01 sent miqdorida 0.01% miqdorida chiqarib olish uchun bo'lgan balansingiz yotib turadi. Bu balansda albatta 30 dollar bo'lganidan so'nggina mana bu hisobga o'tishi mumkin. Mana bu yerda ham yozib qo'yibdi. Ya'ni 30 ta do'stingizni taklif qilganingizdan so'ng sizga mana bu yerdagi hisobingizga pullar tushishni boshlaydi. Ya'ni har kuni 3 sentdan pul tushadi 30 ta do'stingiz uchun. Ya'ni 30 dollar mana bu yerda paydo bo'lsa, bu yerga har kuni 3 sentdan sizga avtomatik tarzda va passiv ravishda pul tushib turadi. Qanchalik ko'proq referral chaqirsangiz, shunchalik bu yerda natijalar ham shunchalik kattaroq bo'lib
boraveradi. Xullas, mana bu yerdagi vazifalarni ham bajarasiz, bu yerda yana boshqa vazifalar ham bor, lekin ular unchalik ham ko'p to'lamaydi, ya'ni like, kommentariy yoki bonus zavodzov deb qo'yib, ya'ni odzov qoldirganingiz uchun 2% vaznagrajdeniya berilar ekan, ya'ni chiqarib olgan pulingizdan 2%. Xullas, partnership programma bo'limiga o'tamiz va bu yerdan o'zingizning referral ssilkangizni kopirat qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Menda ko'rib turganingizdek 140 bitta birinchi darajali referallarim bor, ikkinchi darajalilar esa 100 ta, uchinchi darajalilar esa 35 ta referalni tashkil etadi. Va bu yerda birinchi darajali referallaringizdan 10%, ikkinchi darajalilardan 3 va uchinchi darajalilardan 1%ni qo'lga kiritishingiz mumkin. Va albatta har kunlik natsiyalasidan, ya'ni mana bu hisobdagi mana bu yerga tushadigan natsiyalasidan esa bularni 3%, 2% va 1%ni qo'lga kiritishingiz mumkin. Mana bu esa vkladdan natsiyalana hisoblanadi. Ya'ni boyagi 50 dollardan keladigan mana bu 20 sentdan keladigan natsiyalasi 20 sentning 10% albatta 2 sent bo'ladi. Ya'ni birinchi darajali referallaringizdan 2 sent sizga kelib turishi mumkin. Xullas, bu saytning boshqa ko'rsatilgan narsasi yo'q, shunchaki mana bu yerdagi sformirovat zayavku na vive tugmasini bosishimiz mumkin yoki mana bu yerda vive tugmasini va bu yerda pul chiqarib olish minimal summa 2 sentdan boshlanadi. Mana shu tugmani bosamiz va men hozir payerga chiqarib olaman. Bu yerga summani yozishimiz kerak bo'ladi, ya'ni 53 sentim mavjud va vive tugmasini bosamiz. Turtuyangizdek zayavka sformirovani deb yozilyapti va bizning hisobimizga 10 yoki 5 daqiqa ichida pullar tushishi mumkin. Hozir ikkinchi saytga o'tib ko'rsataman va 5-10 daqiqadan so'ng payer kashlogimizga kirib pul tushgan yoki tushmaganini tekshirib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ko'rsatmoqchi bo'lgan ikkinchi saytim esa DriveBiz saytining ikkinchi mavsumi, ya'ni Drive2.biz deb nomlanadi, ya'ni DriveBiz saytining ikkinchi mavsumi, yangi mavsumi boshlandi. Ko'pchilikka buni aytib o'tdim Telegram kanalda, albatta Telegram kanalga obuna bo'lib qo'yganlarga, shuning uchun siz ya ham tavsiya etaman bu yerga obuna bo'lib qo'yishingizni. Xullas, bu saytdan ham hozir pullar chiqarib ko'rsatamiz. Oldingi DriveBiz'ning birinchi mavsumida qatnashganlar menimcha bilsa kerak qanday ro'yxatdan o'tish yoki nima qilish kerakligini. Shunday bo'lsa ham biroz tushuntirib o'tsam, ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng bu yerda hisobingizni to'ldirishingiz kerak bo'ladi yoki bo'lmasa hisobni to'ldirishni xohlamasangiz bu yerda referallar chaqirasizlar. Albatta referallaringiz hisobini to'ldirsa o'shandan sizlarga pul tushadi va keyinchalik avtomobil sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Lekin ikkinchi mavsumi boshlangani uchun bu DriveBiz sayti hozirda hisobingizga ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng 100 rubl taqdim etmoqda. Ya'ni mening referral ssilkamni o'tsangiz sizga 100 rubl beriladi va mana bu Hyundai Solaris avtomobilini sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Taksopark bo'limiga o'tamiz. Uzr, bu yerda anglashib ketibman. Hyundai Solaris o'zi avtomatik tarzda sizga berilgan bo'ladi va mana bu yerda Skoda Octavia'ni sotib olasiz. Anglashib ketibman, biroz 100 rublga mana bu avtomobilni sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, shu hisobga ham sarmoyasiz ishlashingiz mumkin. Bundan kelgan daromadga keyin boshlanishiga buni sotib olib boraverasiz yoki bo'lmasa referallar chaqirasiz yoki bo'lmasa hisobingizni to'ldirishingiz mumkin. Lekin sizni hech kim hisobni to'ldirish yoki to'ldirmaslikka chaqirmayapti. Bu narsa o'zingizning xohishingizga bog'liq. Xullas, bu bo'limda eng qimmat avtomobil 5000 rubllik ekan va barcha xarakteristikalarini ko'rishimiz mumkin. Albatta oldingi saytda bo'lgani kabi bu yerda umumiy hisobda ushbu saytdagi eng qimmat avtomobil Lamborghini Centenario degan avtomobil ekan. Bu avtomobilning narxi esa 50000 rublni tashkil etadi. Oyiga occupancy 60%ni tashkil etar ekan va oyiga sizga 30000 rubl daromad olib kelishi mumkin ekan. Albatta bunaqangi avtomobillarni sotib olishni tavsiya etmayman. Agar sotib oladigan bo'lsangiz, balkim 1 oydan keyinmi, 2 oydan keyinmi yana yopilib ketishi mumkin ushbu sayt. Shuning uchun unchalik ham tavakkal qilishingizga to'g'ri kelmaydi. Xullas, bu yerda yana bitta bo'lim, Mayi Gruza Perevozki bo'limi. Bu yerda esa zakaz qabul qilishingiz mumkin ekan 50 rublga va o'sha 50 rublingiz 55 rubl bo'lib qaytar ekan 10 kun ichida. Ya'ni kuni bu 50 kopekdan olib kelishi mumkin ekan mana bu. Xullas, shu tartibda bu yerda vazifalar bajarishingiz mumkin. Bu yerda ham eng qimmat zakaz 10000 rubllik ekan va sizga 15000 rubl daromad olib kelishi mumkin ekan bu 2 oyda. Ya'ni 2 oyda siz 5000 rubl ishlashingiz mumkin bo'lar ekan. Xullas, yana boshqa bo'limlari bu yerda surfing saytov, ya'ni surfing orqali ham sarmoyasiz pul ishlashingiz mumkin bo'lar ekan. Bu yerda 3 kopekdan beriladi. 20 soniya yoki 40 soniya, 50 soniya. Ushbu reklama uchlarning saytini ko'rganingiz uchun unchalik ham ko'p emas. Keyingi bo'limlar bu popolnenie bo'limi, hozirda 10% qo'shib berilayotgan ekan, ya'ni 100 rubl bu yerga sarmoya kiritsangiz sizga 10 rubl qo'shib beriladi. 110 rubl hisobingizda paydo bo'lishi mumkin. Va yana bitta bizga kerakli bo'ladigan, ya'ni hammaga kerakli bo'ladigan bo'lim bu partnerskiy programma bo'limi. Mana bu yerdan
Kopirat qilib olishingiz mumkin bo'ladi o'zingizning referralni silkangiz va menda hozir 74 ta referral mavjud ekan. Ularning 70 tasi birinchi darajali, ikkinchi darajalilar esa 4 tani tashkil etar ekan. Birinchi darajali referrallardan 58.61 rubl menga kelgan ekan. Bulardan начисленияләр 10% birinchi darajalilardan va 5% ikkinchi darajalilardan kelishi mumkin ekan. Va reklamni balansini to'ldirsa 5% va surfing saytlarda ishlasa 20% daromad kelar ekan. Va bu yerda qat'iyan ta'kidlanyapti, o'zingizga o'zingiz referral bo'lish, ya'ni o'zingizning referral silkangizdan o'zingiz o'tib, ro'yxatni o'tib, hisobingizni to'ldirishingiz ta'kidlanar ekan bu yerda. Bloklab tashlashlari mumkin. Xullas, haqqoniy usul orqali referral chaqirganingiz ma'qul, ya'ni ijtimoiy tarmoqlar bu eng qulay hisoblanadi. Referral chaqirish uchun albatta yoki bo'lmasa forumlar mavjud, pul ishlash haqidagi forumlar bor. U yerda o'sha hamma internetda pul ishlashga qiziqadigan yoki pul ishlayotgan odamlar o'zlarining yangi proyektlari yoki bo'lmasa shunaqangi yangi saytlar bo'lsa, shu yerda reklama qilib bir-birlariga tavsiya etishadi. Siz ham o'sha forumlarni topib izlab kirib, referral silkangizni qoldirishingiz mumkin. Xullas, biz hozir bu yerdan pul chiqarib ko'ramiz, bu saytni ham pul to'laydimi yo'qmi buni sinab ko'ramiz. Undan oldin esa mana bu yerda Sabrat Travel'ni tushuntirib o'tmadim. Menimcha hamma bilsa kerak, Sabrat Travel tugmasini bossangiz, mana bu avtomobillardan kelgan pullar yig'iladi va Dela Viplate bo'limiga o'tadi. Bu yerda hozir 50 rublga mana bu avtomobilni sotib olaman. Kupit aytgancha sotib olish uchun balansni obmen qilishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda obmen balansa bo'limiga o'tamiz va bu yerda 50 rublni Dela Viplate bo'limidan Dela Pokupok bo'limiga o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Obmenatsiya restot tugmasini bosamiz. Va ko'rganingizdek Dela Pokupok bo'limida menda 50 rubl paydo bo'ldi. Endi esa Moy Taksopark bo'limiga o'tib, mana bu Volkswagen Polo avtomobilni sotib olamiz. Ko'rganingizdek biz sotib oldik. Endi albatta daromadimiz biroz bo'lsa ham ko'payadi. Shunday qilib siz hisobingizda pullar yig'ilishi bilan boshqa avtomobillarni sotib olishingiz yoki bo'lmasa chiqarib olishingiz mumkin. Hozir mana shu qolgan 18 rublni chiqarib ko'ramiz. Bu yerda minimalni chiqarib olish uchun summa 1 rublni tashkil etadi. Payr hamyoniga payr kimda yo'q bo'lsa, uni silkasini opsiyonada qoldiraman, kirib bemalol ro'yxatda o'tishingiz mumkin bo'ladi. Zakazat viplatu tugmasini bosamiz va mana bu yerga payr hamyonimiz raqamini yozishimiz kerak bo'ladi va qancha summa chiqarib olishimizni biroz komissiya bor ekan va zakazat viplatu tugmasini bosamiz. Bu saytdan ham 1 rublga to'ldirishni aytyapti. Bu yerda hisobimizni shundagina pullar chiqarib olishimiz mumkin ekan. Mayli, hozir to'ldiramiz. Odatda bu saytdan ham pullar 5-10 daqiqada hisobimizga o'tishi mumkin. Hozir hisobimni 1 rublga to'ldirib, keyin urinib ko'ramiz pul chiqarishga. Xullas, do'stlar, ko'rib turganingizdek hisobimni 10 rublga to'ldirdim va 1 rubl qo'shimcha berildi. Ya'ni boya aytib o'tganimdek 10% bu yerda popalniyaga qo'shib beriladi. Endi esa pul chiqarishga harakat qilib ko'ramiz. Выплата сделана deb yozilyapti. Hozir esa Payr kashlogimizga kirib ko'ramiz. Boyagi Tellerback saytidan ham tushganmi yo'qmi? Buni ham ko'ramiz hozir. Va ko'rib turganingizdek, mana bu yerda 40 rubl tushgan 11 noyabr soat 16:35 da. Ya'ni hozir mana 10 rubl mana bu hisobni DraftBet saytini to'ldirdik va 10 daqiqa oldin boya aytib o'tganimdek hisobimga pullar tushgan ekan. Qaysi saytdan ekanligini hozir ko'ramiz va bu yerda lekin yozilmagan. Bu yerda istoriya bo'limiga o'tib ko'ramiz. Hozir va 53 rubl ko'rib turganingizdek 16:33 da menga to'lab berilgan va perda ham 16:35, ya'ni 2 daqiqa ichida menga pullar tushgan. Hozir buni mana shu saytdan kelganligini ishonmaganlarga hozir tekshirib ham ko'ramiz, ya'ni 53 sentni rublga hisoblab ko'ramiz. Va ko'rib turganingizdek 40 rubl 63 kopeyk biz perimizga yotib ko'ramiz. 40 rubl 28 kopeyk, ya'ni biroz komissiya olib qolishgan yurdi albatta. Va bu degani do'stlar, mana bu Tellerback sayt ham 100% to'layapti. Ko'pchilik nima qilishni bilmaymiz, bu saytdan ro'yxatda o'tib, lekin nima qilaylik endi deb menga yozishyapti. Ya'ni qiladigan ishingiz vashi vkladi bo'limiga o'tib, o'sha vkladni mana bu bonusni doliyani prodlet qilib turish va tezroq pul ishlashni xohlasangiz albatta mana bu yerga referrallar chaqirib, ulardan keladigan начисленияni bemalol chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, endi mana bu saytdan keladigan pulni kutamiz. Sahifani yana bir marta yangilab ko'ramiz. Hozircha pullar tushmagan, albatta 5-10 daqiqa ichida hisobimizga tushishi mumkin. Ungacha esa 3-chi saytimni ko'rsatib o'taman. Ya'ni 3-chi saytim bu billmoney.org deb nomlanadi, ya'ni billmoney deb nomlanadi va bu sayt Ferma Giga deb ochishgan edi, ya'ni oldingi bir Ferma saytining 2-chi mavsumi edi. Hozir esa nimagadir nomini va dizaynini o'zgartirishga qaror qilishib, mana billmoney deb o'zgartirishdi. Xullas, bu yerda ham ro'yxatdan o'tish juda ham oddiy va oson va bu yerda ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng Maya Texnika yoki Maya Instrumenti bo'limiga o'tib, texnika yoki instrument sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda foydaliroqi instrumentlar ekan, ko'proq foyda olib keladigani, lekin
narxlari ikkalasiniki ham bir xil, ya'ni bu yerda ko'rishingiz mumkin 10 rublga keladigan daromad 27% va 0.0036 kopeykni tashkil etadi. Bu yerda instrumenti bo'limiga o'tib ko'radigan bo'lsak, 10 rublga 28% daromad va 0.0037, ya'ni 1% yuqoriroq daromad olishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu bo'limda, ya'ni main instrumenti bo'limda. Mana shu yerga kirib, instrumentlar sotib olishingiz mumkin. Ular sizlarga daromad olib kelib turadi passiv ravishda, do'stlar. Agarda bu yerda ham sarmoyasiz pul ishlashni xohlasangiz, shunchaki referallar chaqirasiz. Hozirda har bir referalingizga 1 rubldan beryapti. Sotib olish uchun bo'lgan balansingizga 1 rubldan beryapti. Bemalol instrumentlar sotib olishingiz mumkin. Ulardan kelgan daromadni Sabrat Prebel tugmasini bosib yig'ib olishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, bu yerda ham yana sarmoyasiz pul ishlashning usuli, biroz saytni pastga tushiradigan bo'lsak, bu yerda bonuslar bor. Ejdining bonus, paluchi tugmasini bosamiz shunchaki va bizga bu yerda 65 kopek taqdim etildi. Va ejchasli bonus, ya'ni har soatda olinadigan bonus ham mavjud. Buni ham shunchaki o'tib paluchi tugmasini bosamiz, bu yerda ham 7 kopek berilibdi bizga. Bonus riskim, ya'ni tavakkalchilik bonusi bor, lekin bu yerda minus 1 rubldan 2 rublgacha pul yutishingiz mumkin. Albatta minus 1 rubl ham yutkazishingiz mumkin. Shunchaki paluchi tugmasini bosamiz va bu yerda mana 13 kopekka ega bo'ldik. O'tgan safar shunaqa bu yerda bosganimda 1 rubl minusga kirgan edim. Xullas, bonus dilar refavodov bor, ya'ni ko'p referral chaqirgan odamlar uchun, lekin bu yerda bu bonusni olishingiz uchun referalingiz hisobini to'ldirgan bo'lishi kerak. Ya'ni 1000 rublga hisobini to'ldirgan bo'lishi kerak. Shundan keyin esa siz 1 rubldan 5 rublgacha bonus olishingiz mumkin. Xullas, ikkinchi usuli bu yerda serfing saytlar va eng foydali usuli zadaniya bo'limida albatta. Zadaniya bo'limida boshqa bo'limlarga qaraganda ko'proq to'lanadi. Masalan, 100 ta referral chaqirganingizdan so'ng sizga 300 rubl berishlari mumkin bo'ladi. Repost qilganingiz uchun, ya'ni bularning guruhidagi bitta postni repost qilganingiz uchun 2 rubl taqdim etiladi. VKontaktdagi bularning akkauntiga do'stlar tashlaganingiz uchun 2 rubl beriladi va 40 ta do'stingizni bularning VKontaktdagi guruhiga taklif qilganingiz uchun 20 rubl, video obzor qilganingiz uchun esa 150 rubl beriladi. Mana shu videoni bularga jo'natib ko'raman. Agarda qabul qilishmasa, albatta boshqatdan yana video mana shu saytga aloqada video yozishga majbur bo'laman 150 rublni olish uchun. Va serfinglar bajarganingiz uchun 10 rubl va 50 ta referral chaqirganingiz uchun 30 rublni qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Menda 50 referraldan o'tdi, yanglishmasam, va podat отчёт tugmasini bosib ko'ramiz. Hozir bonus zachislen deyapti. Sahifani yangilab ko'ramiz va ko'rib turganingizdek hisobimda 67 rubl paydo bo'ldi. Boya 37 edi, yanglishmasam, hozir 67 bo'ldi, ya'ni 30 rubl hisobimga berildi. Bu pullarga endi mana bu instrument yoki texnika bo'limiga o'tib sotib olishim mumkin bo'ladi. Xullas, bu yerda hozir hisobingizni to'ldirganingiz uchun 7% qo'shib berilar ekan, ya'ni 100 rublga to'ldirsangiz 7 rubl sizga sayt taqdim etadi. Va yana bitta eng foydali usuli bu yerda sarmoyasiz pul ishlashning, bu referallar hisoblanadi. Reklamli materialli bo'limiga o'tamiz bu yerda va mana bu yerdan referral silkangizni kopirayt qilib olib, uni do'stlaringizga tarqatishingiz mumkin bo'ladi. Banner ham bor, buni ham skachat qilib olishingiz yoki silkasini olishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, bu saytdan chiqarib olgan pul istorasini ko'rsatmoqchi edim, lekin topa olmadim, lekin to'layapti. Bu saytdan pul chiqarib ko'rdim, bu yerda screenshot tashlagan edim. Xullas, kirib ko'rishingiz mumkin. Biz esa hozir Payeer kashlugimizga o'tib ko'ramiz, ya'ni DriveWiz sayti to'ladimi yo'qmi shuni tekshirib ko'rish uchun. Sahifani yangilaymiz. Va ko'rib turganingizdek, hozircha bizga to'lovlar yetib kelmadi va biz 4-chi saytimizni ko'rib chiqishni davom ettiramiz. 4-chi saytim bu menga hozircha eng yoqqan sayt, ya'ni doimiy ravishda to'lab kelyapti. Hozir ham 100, ya'ni 101 rubl hisobimda mavjud. Investitsionniy bonus hisobimda 98900 rubl mavjud. Hozirda super yangilik bor bu yerda. 500 rubl bitta chaqirgan do'stingiz uchun mana bu investitsion bonusga to'layapti va ushbu investitsion bonus hisobdan har kuni har 24 soatda 0.01% mana bu hisobingizga tushadi. Ya'ni menga har kuni salkam 10 rubl hisobimga tushyapti bu yerdan. Avtomatik va passiv ravishda, do'stlar. Mana bu hisobdagi pullarni esa eng ko'pi bilan 150 ga bir hisobda almashtirishingiz mumkin. Ya'ni referallaringiz 100 dan o'tsa, sizga 150 ga bir hisobda almashtirishga ruxsat beriladi. Ungacha esa 200 ga bir edi, yanglishmasam. Mana bu yerda konvertirovat tugmasini bosamiz va 1 rubl mana bu hisobga o'tdi. Xullas, bu yerda hozircha yana bitta yangi bo'lim ochilibdi. Yanglishmasam, bu yerda debit karta berilar ekan. Xullas, hozir buni ko'rib chiqamiz. Undan oldin saytni tanishtirsam, ro'yxatdan o'tish juda ham oddiy. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng sizga 5000 rubl beriladi. Buni esa mana bu priority paket
bo'limga o'tib, mana bu yerdan 5000 rublik paketni sotib olishingiz kerak bo'ladi. Agarda buni sotib olishning imkoni bo'lmasa, mana bu 50 rublikni ustiga bosib, 5000 rublni yozib sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, sizga beriladigan 5000 rublga. Keyinchalik esa vaši paketi bo'limiga o'tib, mana bu yerda har kuni har 24 soatda prodlit paket tugmasini bosib, uni prodlit qilishingiz mumkin. Va agarda mana bu pullar sizning mana bu nakopitelni hisobingizga tushishni emas, u pullar qayta reinvest bo'lishini xohlasangiz, mana bu galichkani reinvest ga o'tkazib qo'yasiz va bu yerdagi 31 rubl hisobingizga emas, mana bu paketning o'ziga qayta reinvest qilinadi. Xullas, mana bu paketlarni keyin pul yig'ganingizdan so'ng yana sotib olishingiz mumkin. Bu yerda menda 5ta paket bor. Oldin ham bu sayt haqida bir necha marta video tayyorlaganman. Pul chiqarganlarimni hammasini Telegram kanaliga tashlab boraman. U yerga obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. Sizlar ham mana shu to'layotgan yoki to'lamayotgan saytlardan xabardor bo'lib turish uchun. Xullas, shu tarzda pullar ishlashingiz mumkin bo'ladi. Bemalol mana referral uchun hozirda 500 rubldan berilyapti. Hoziroq ro'yxatdan o'tib, referral chaqirishni boshlashingiz mumkin. Hech qanaqangi bir sarmoya talab etilmaydi. Xohlasangiz sarmoya kiritishingiz mumkin. Ko'p odamlar sarmoya ham kiritgan bu saytga. Xullas, hozir esa mana bu 100 rublni chiqarib ko'ramiz do'stlar. Buning uchun esa VST Threshold tugmasini bosamiz. Mana bu yerda oldingi chiqarib olgan pullarni ham ko'rsatishim mumkin. Bu yerda ko'p edi. 600 rubl ham chiqarib olganman bu yerdan. Hammasini bemalol 100% to'layapti. Ko'rdingizdek, hozir boshqasini ko'rsatmayapti bu yerda. Xullas, VST Threshold'ni bosamiz va minimal summa bu yerda ham payerga silka ro'yxatda o'tmagan bo'lsangiz, opsiyonada bo'ladi, kirib ro'yxatda o'tishingiz mumkin va mana bu vash kashelok hisobini tanlaymiz. Выбор тюрьмасын болсамыз, бюрге пейр ракамыз язышымыз керек болады. Ва бюрде сумма перевода. Мен хозу 102 рубль язаман. Ва перевести тюрьмасын болсамыз. Ko'rdingizdek, zayavka sformirovana deb yozilyapti, ya'ni bizning hisobimizga o'tkazishga hozir tayyorlanyapti. Buni ham keyinroq perkashlogimizga kirib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xullas, sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan 4ta saytim mana shundan iborat edi. Bemalol avtomatik tarzda, ya'ni passiv ravishda sarmoyasiz ham pullar ishlashingiz mumkin bo'ladi va pullaringizni ham bemalol chiqarib olasizlar. Hozircha Tellerback sayti to'ladi, DriveBee sayti oldingi safar to'lagan edi, lekin nimagadir hozir to'lashni xohlamayapti. Yanglishmasam, buni ham agarda hozir video tugagancha to'lamasa, keyinchalik Telegram kanaliga tashlayman buni to'lagan to'lamaganligini. Mana shu Telegram kanaldan bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Hozir esa biz Webflex saytini to'lashini kutamiz va uni ham ko'rsatib o'taman hozir. Xullas, do'stlar, hozir 10-15 daqiqagacha kutdim va DriveBee sayti va Webflex saytidan ham pullar tushgani yo'q. Webflex saytiga kirgan edim, bu yerda akkauntimdan chiqarib tashlagan ekan va qayta kirmoqchi bo'lsam, akkauntimga kirishning iloji bo'lmadi. Ko'rdingizdek, bizni umuman akkauntga ham kirgizmadi. Guruhda, Telegram guruhida aytishayotgan edi, Webflex saytiga kira olmayapman deb o'zimga ham yozishgan edi. Gap bu yoqda ekan, ya'ni Webflex sayti faoliyatini to'xtatyapti menimcha, chunki Tellerback sayti Webflex sayti adminlariga tegishli deb eshitgandim va shuning hisobiga bundan buyog'iga Tellerback saytini ishlatishadi va Webflex sayti esa faoliyatini to'xtatsa kerak. To'xtatdi ham desak ham bo'ladi, ya'ni pul chiqarishga qo'ygandik 100 rubl va u to'lab bermay bizni akkauntdan chiqarib tashladi. Va DriveBee sayt ham yangi ochilganiga qaramasdan bu sayt ham hali to'lagani yo'q, nimagaligini bilmayman va bu degani pul kiritishga hali shoshilmay turinglar bu saytga. Albatta, mana bu saytga ham, ya'ni Bill Money sayt ham DriveBee sayt adminlari tomonidan yaratilgan, shuning uchun bu saytlarga pul kiritishga va referral chaqirishga shoshilmay turinglar. Keyinchalik yana bir marta sinab ko'ramiz, bularni pul chiqaradimi yo'qmi. Agar chiqarib bersa, uni Telegram kanaliga tashlayman, u yerdan bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Lekin bugungi mana shu top 4 ta saytimizdan bittagina mana bu Tellerback sayti to'ladi xolos do'stlar va bu 5 daqiqa ichida to'lab berdi. Xullas, mana bu saytga referral chaqirib pul ishlashingiz mumkin. Hozircha bu ham Webflex saytiga o'xshab 3-4 oy menimcha ishlasa kerak. Boya ko'rdingizdek 149 edi, 150 dollar foyda bo'libdi, ya'ni yana bitta referral qo'shilgan. Xullas, ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan saytlarim shulardan iborat edi. Albatta, to'lagan to'lamagan bo'lsa ham, lekin foydali bo'ldi degan umiddaman, chunki mana bu saytlarga pul kiritishdan saqlanib qoldingiz. Albatta, to'lamasa pulingizga kuygan bo'lar edingiz. Shuning uchun menimcha foydali bo'ldi deb o'ylayman. Xullas, video yoqqan bo'lsa va foydasi tekkan bo'lsa unga like bosing va uni ijtimoiy tarmoqdagi do'stlaringiz bilan baham ko'ring. Albatta, boshqalarga ham buni foydasi tegishi uchun. Fikringizni esa kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Bundan tashqari Mr. Uzbek kanaliga obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'ying va albatta yana mening Telegram kanalim va guruhimga ham obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Bu Telegram kanal va guruhda siz uchun foydali bo'ladigan, hammadan birinchi foydali bo'ladigan ma'lumotlarga ega bo'lib turishingiz mumkin bo'ladi. Hammadan birinchilardan bo'lib albatta qaysi to'layapti va to'lamayotganligini ham bilib turishingiz mumkin.
mumkin. Va yana bitta ma'lumotni eslatib o'tmoqchiman albatta. Kimning CVC identifikatsiya qilinmagan bo'lsa, murojaat qilishlari mumkin, identifikatsiya qilib berishi mumkin albatta. Buning uchun menga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Xullas, bugungi videomiz shu yerda o'zini